Birinchida turgan apparatimiz un tegirmon. Don mahsulotlarini kepe hamda un darajasida maydalab bera oladi. Ikkinchisida turgan drabilkamiz universal drabilka, xolot, qurg'ut, poya, somonlarni maydalash uchun mo'ljallangan drabilka. Uchinchisidagi xuddi shuni universal listlari qalin modeli. Xo'p, to'rtinchida turgan drabilkamiz jodu apparati. Xolot, qurg'ut, poya, somonlarni bemalol maydalasangiz bo'ladi. Bu drabilkamiz boshqa drabilkalardan ustun tomoni, bunga hech qanaqa tok kerak emas. Toksiz benzinda ishlaydigan motorlari bilan olib kelganmiz akalar. Xo'p, 4-da turgan bas, 5-da turgan drabilkamiz bu xuddi hozir ko'rsatganimni elektrический tokda ishlaydigan modeli. Akalar, do'konimizga yangi partiyada ko'rganinglarda universal drabilka deysizmi, lentali drabilka deysizmi, jodu apparatlari, tegirmonlarni har xilcha modellaridan yetib kelgan. Hozir bu o't maydaladigan drabilka, jodu, lentali drabilkalarni qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlari bilan sizlarga tanishtirib o'taman va kimga mana shu turdagi texnikalar qiziq bo'lsa, ekranga nomer qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib sotib olsanglar bo'ladi akalar. Bo'lmasa ma'lumotlarni berishni boshladim. Birinchi bo'lib eng universal model hisoblanadigan universal drabilkamizdan boshlaymiz. Istalgan turdagi akalar o'tlarni selosdan ham mayroq qilib chiqazib bera oladi. Xolot, qurg'ut, poya, somon, yantoq istalgan o'tni maydalaydi. Undan tashqari makkani butunicha mardagi bilan bug'doylarni kepek yorma darajasida ham chiqazib beradigan universal drabilka bo'ladi akalar. Xo'p, ishlash prinsipi bu tomonidan xolot, qurg'ut, poya, somonlarni solsanglar, o'zi avtomatik tortib olib, ichkari tomonda pichoqlar yordamida maydalab, oldi tomonidan eng tevadan uzoqroqqa, eng pastdan yaqinroqqa qilib chiqazib bera oladi akalar. Xo'p, bu tomonidan don mahsulotlarini solsanglar, kepe yorma darajasida bemalol chiqazib bera oladi. Ichki tomonlarni ko'ramiz degan akalarimiz e'tibor berasizlar. Bitta ichkari tomonlarini ham ko'rsatamiz. Pichoqlari qalin pichoqlardan qo'yilgan bo'ladi. Ishlashiga, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Yon tomondagi pachimniklari maslinni, har bir hafta 10 kunda salidor solib turadigan bo'lsanglar, pachimni yumshoq aylanib, remen yaxshi aylanadi va motorga nagruska tushmaydi akalar. Listlariga bitta ahamiyat berib berasizlar. Boshqa joylarda sotilayotganlarda listlari ancha qalin qilib ishlangan bo'ladi akalar. Xo'p, motorlari har xil motor qo'yib beraveramiz. 2 kilovatdan boshlab 6,5 kilovatgacha istalgan motorni qo'yib beramiz. Narx-navosi qo'yiladigan motoriga qarab 3 million so'mdan 4 million 500 ming so'mgacha qo'yib beriladigan motoriga qarab narx-navosi o'zgaradi. Kimga qiziq bo'lsa, bunga ham aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ishlash jarayonini, o't chiqarishini ham ko'rmoqchi bo'lsanglar, kommentga yozinglar. Ukam menga universal drabilkani yoki da lentali drabilkani yoki jodu apparatini ishlashini qo'yib bergin deb kommentga yozib ketinglar. Xuddi o'sha sizlar aytgan texnikani ishlatib ham ko'rsatib beramiz. Xo'p, bundan keyingi modelimiz lentali alligator drabilka hisoblanadi. Bu asosan xolot, qurg'ut, poya, somonlarni maydalash uchun mo'ljallangan. O'tlarni qo'ysangiz, o'zi avtomatik lenta yordamida tortib olib kirib ketadi. Lentasida tortib o'tilgan o'tlarni ikkita shinak yordamida tortib, 6 ta ichida turgan mana shu pichoqlar yordamida maydalaydi. Pichoqlari original pechatli pichoq. Pichoqlardan maydalab, orqa tomonida yana mayda pichoqlari bor. Bularni ham maydalab, mayin qilib chiqazib bera oladi. Xo'p, listlari qalin qilib ishlangan, yon tomonda skoroslari o'ngga qo'ysangiz tezroq, chap tomonga qo'ysangiz sekinroq aylanib ishlab beradi. Buni ham motori xuddi shunaqa 2 kilovatdan 6,5 kilovatgacha motor qo'yib beraveramiz. Narxi qo'yiladigan motoriga qarab 3 million 300 ming so'mdan 4 million 500 ming so'mgacha akalar. Xo'p, undan keyingi apparatimiz bu jodu apparati. Bu jodu apparati uyga, xo'jalikka ishlatish uchun narx tomonlama ham juda ham arzon texnika, ishlash tomonlama ham juda ham sifatli bo'lgan. Universallarda mayin chiqazmasa ham chiqazishlari yaxshi, selosdan ham mayroq qilib ham chiqazib beradi. Eng hadavoy bo'lgan model mana shu bo'ladi akalar. Xo'p, ishlash prinsipi bu tomonidan xolot, qurg'ut, poya, somon, yantoq, beda, shunga o'xshagan o't mahsulotlarini solasizlar.
O'zi avtomatik bu ham ichkari tomonga tortib oladi. Mana shu shinak yordamida tortib olib, 6 ta ko'rib turganinglardagi mana shunaqa original pechatli pichoqlar yordamida maydalaydi. Maydalagan o'tini orqa tomonidan chiqazib beradi. Teva tomondagi bunkeriga makkalarni, poliz ekinlarini solsanglar, to'rga maydalab, kepak sechib beradigan darajada mayda qilib chiqazib beradi. Xo'p, skorishlari bor bu tomonda. O'ng tomonga qo'ysangiz tezroq, chap tomonga qo'ysangiz pichoq sekinroq aylanib, o'tni yirik mayda qilib chiqazib beradi. Ramalariga ahamiyat beringlar. Qalin modeldan hisoblanyapti. Orqa tomondagi o't otadigan joylari ham legirovishni pastga balandga qilib ishlatsangiz bo'ladigan model. Bu ham xuddi shu motorlari 2 kilovatdan boshlab 6,5 kilovatgacha uyingizdagi tokizga qarab, tok past bo'lsa, past tokda ishlaydigan, baland bo'lsa, baland tokda ishlaydigan motor bilan qo'yib beramiz. O'shaga qarab narx-navoz o'zgaradi. Eng kichik motori bilan 1,950,000 so'm qilib beramiz. Eng katta motori bilan 3,200,000 so'mgacha motorini kilovatiga mishabmotkali, alyuminiy kondensatorlarning katta kichikligiga qarab narx-navozi o'zgaradi. Aloqaga chiqaverasizlar bunga. Narx tomonlama juda ham arzon, 1,950,000 ga eng arzon modeli hozirgi kunda chiqib turibdi. Xo'p, undan keyingi variantimiz xuddi o'sha jodu apparatini ukam bizda tok past, даже tok ham ko'p o'chadi degan akalarimiz uchun benzinli varianti. Ishlash prinsipi xuddi shunaqa. Bu tomondan o't soladi, ichkarida 6 tali pichoqlari, tevasida bunkerlari qo'yilgan. Faqat bunga e'tibor bersanglar, benzinli motor qo'yib qo'yganmiz. Dalani o'rtasiga olib borib, 1 soatiga 0,5 litr benzin rasxod qilib beradi. 0,5 litr benzinni quyib, eng kamida 100 vog', 70 vog' o'tingizni bemalol maydalasangiz bo'ladi. 100 vog' o'tga 0,5 litr benzin rasxod qiladi, xolos akalar. Xo'p, yurishlari juda ham oson. Zavodni orqali yarimta tortsangiz zavodni olib, juda ham yaxshi ishlab beradi va ishingizni bemalol tugatib olsangiz bo'ladi. Xo'p, bunimizning narxi 3 million so'mdan boshlab qo'yilayotgan motoriga hamda yon tomondagi shkifiga qarab turib, narx-navosi 3 million so'mdan 4,500,000 so'mgacha bor. Bunga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Tok yo'q joylarga, tok past joylarga juda ham zo'r variant akalar. Xo'p, undan keyingi drabilkamiz bu o'sha hamma suygan, hamma so'ragan 6 pichoqlik ichkari tomondagi pichoqlari 6 qator qilib qo'yilgan model. Pichoq bitta ahamiyat berasizlar. Buni ko'pchilik so'raydi. Bundan ko'p emas, atiga 5 ta dona qoldi bundan akalar. Ahamiyat berasizlar. Pichoqlari 1, 2, 3, 4, 5, 6 qatorli qilib ishlangan. Qalin model, lishlari juda ham baquvvat qilib ishlangan, universal drabilka hisoblanadi. Lishlariga, pichoqlariga gap bo'lishi mumkin emas. O'zi universal drabilkalar ichida eng baquvvati mana shunaqa pichoqlari 6 ta qo'yilgan model hisoblanadi. Bunimizning narx-navosi ham 3,200,000 dan 4,500,000 gacha qo'yiladigan motoriga qarab o'zgaradi akalar. Xo'p. Undan keyingimiz akalar un tegirmon hisoblanadi. Don mahsulotlarini makka, bug'doy, shunga o'xshagan don mahsulotlarini o'zi avtomatik mana shu shlanka yordamida tortib oladi. Ichkari tomonida bunkerida maydalaydi. Maydalangan mahsulotni bu bunker yordamida to'kib beradi. Mana shunaqa mayin setkalardan o'tkazib, kepak, un, yorma darajasida chiqazib beradi. Ishlash prinsipini ko'rsatib o'tdim. Endi ichki sistemalarni bitta ko'rib qo'yasizlar akalar mana. Ichki tomonlarni ko'rsatamiz mana. Ichki tomonlardagi pichoqlari qalin qilib ishlangan, taylariga setkalar qo'yilgan. Shu setkalar yordamida maydalab ishlaydi. Kimga mana shu turdagi texnikalar, o't maydaladigan drabilkalar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, kelishtirib arzonroq qilib beramiz. Manzil Farg'ona shahar, avval qishlog'i, agroservis do'kon. Kimga qaysi drabilkani ishlash qiziq bo'lsa, kommentga yozib keting. Ukam menga masalan jodu apparati, universal apparati, tegirmon apparatini ishlatib ko'rsatgin deb kommentga yozinglar. Yozgan drabilkalarni ishlatib ko'rsatib chiqazib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.